Yig'ilgan pullarni olib keldik. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? To'g'risini aytsam, uxlamadim 2 kun 3 kun, lekin bunchalik qo'llab-quvvatli sizlar deb o'ylamadik. Hamma-hammangizga ming rahmat. O'zim ham ishongim kelmayapti, shuncha pul tushadi deb o'ylamadik. Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman. Sizlar Hasan blogger kanalini tomosha qilyapsizlar aziz do'stlar. Bugun biz yana Toshkent shahar Shayxon Tohir tumani Qora Toshga keldik. O'sha Sabohxon opamizni o'sha yongan uyiga keldik do'stlar. Bugun nima yangiliklar bizda? Yig'ilgan pullarni olib keldik. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar. Assalomu alaykum hammangizga. Hammalarni boringizga shukr. Biz bunchalik pul yig'iladi deb o'ylamadik. Hammangizga rahmat. Nima deysiz ham bilmaymiz. Boringizga shukr. Rahmat. Do'stlar, bugun hisob videosini topshiryapmiz. Ya'ni bu yerda 28 million 900 ming so'm boya opamiz yetib kelganlar. 29 million pashdi. 28 million 900 ming so'm, bundan tashqari ukun 6 million yechilgan ekan. Opshi hisobda 35 million so'm pul yig'ilgan opamizga. Opamiz uskartini qo'yuvdik va Rossiya kartasi qo'yilmagandi. Shunda ham obunachilar bir juda ko'p kishi telefon qilishibdi opamizga, Rossiya kartasini nimaga qo'ymagansizlar, Rossiya kartasiga biz Rossiyadan pul tashlardik deb. Va opamiz Humo kartasini ochganlar, endi ekranga qo'yib qo'yamiz Uzcard va Humo kartalari. Humo kartasiga Rossiyadan bemalol pul tashlasa bo'ladi, bemalol yordam qilib tursanglar bo'ladi, xudo xolasa opamiz uylarni remont qilish uchun. Kutilmagan natija bo'ldi, ya'ni 35 million so'm yig'ildi. Bu juda katta summa hisoblanadi. Ko'pchilikning oldida bu, ko'ryapsizlarmi, bir osonlashyapti opamizni mushkullari. Ko'pchilik opamizni mana shu holatini tushunib, uy yonib ketganligini tushunib, shu boshiga bir shunaqa bir og'ir kun kelganini tushunib, his qilib obunachilarimiz birdamlikda harakat qilishdi va xudo xolasa 35 million so'm pul yig'ildi. Bundan keyin ham qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Opa, o'zingiz kutganmidingiz shunaqa bo'lishini? Yo'q, biz to'g'risi kutmagandik. Juda ko'p telefonlar bo'lgan. Men to'g'risi o'zim ham bir 5-6 million so'm atrofida yordam bo'lsa kerak deb o'zimcha o'ylovdim, lekin yo'q, opamizga padeshka juda ham zo'r bo'ldi. Hammaga kattakon rahmat deymiz. Opamizga kecha kunduz telefon bir telefonlar bo'laverib, o'zi 2000 tala atrofida telefon bo'libdi. Ertalab shunday turib qaraganda 150 ta, 200 ta telefon kelgan bo'ladi. Undan ham ko'p keldi. Moskvani o'zidan ham bir 200 tadan oshiq anaqa vizif turgan ekan, hammasi Rossiyani nomerlari ekan. Keyin o'zimizni O'zbekistonimizdan ham juda ham ko'pchiliklar telefon qilishdi. To'g'risini aytsam, uxlamadim 2 kun 3 kun, telefonga javob ber, oxiri charchab qolmay deb keyin olmadim, ozgina dam ololay deb. Lekin bunchalik qo'llab-quvvatli sizlar deb o'ylamadik. Hamma-hammangizga ming rahmat. Boringizga shukr. Hammalarning umringlar uzoq bo'lsin, tan joningizlar sog' bo'lsin. Ilon topgan tutganingizga Allohim xayrli barakotlarni shunaqa yog'dirsin. Shunchalik mani farzandlarimni qo'llab-quvvatladinglar. Allohim hammalarga Allohdan qaytsin. Xonadoningizda har doim to'y bo'lsin. Sizlarga nima deyish ham bilmaymiz. Biz bunaqa kutmagan edik. Xudo xolisa uylarini chiroyli qilib remontlarini qilib bersak, xudo xolisa xursand bo'lardik. Hamma hammangizga ming rahmat. Sizlardan hammangizdan juda ham xursandmiz. Boringizga shukr. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Men nima deyishga ham to'g'risi tilim ham ojiz. Gapirolmayapman. O'zim ham azgina mazam bo'lmaganiga sizlarga nima deyishga ham hayronman. O'zim ham ishongim kelmayapti, shuncha pul tushadi deb o'ylamadik. Boringizga shukr, rahmat. Hamma-hammangizga ming rahmat. Hammalardan juda ham xursandmiz. Hammalardan Allohim o'zi rozi bo'lsin. O'zi ko'rib bilib turibdi. Hammalarga rahmat. Boringizga shukr. Shu obunachilarimiz duo qilaverasiz. Hammalarni, hammalarini duo qilamiz. 6 ta farzandim bilan hamma-hammalarni duo qilib o'tiramiz. Har bitta tushayotgan, har bitta pulinglar uchun mana ming so'mdan ham hamma qo'ldan kelgancha tashlashyapti. Hammalarini bolalarimiz bilan dasturxondan keyin duo qilib, faqat duodamiz. Boringizga shukur, rahmat hammangizga. Xalqimizni shunday paytlarda bir birlashganini ko'rib, mehribonligini ko'rib xursand bo'lasiz shunday paytlarda.
bizani O'zbekistonimiz Allohga shukr hammamizni mehr bizda mehr oqibatli juda ham kuchli unga mana o'zingiz ham sababchi bo'lsizlar mana shuncha pul yig'ildi ham prezidentimizga ham mingdan ming rahmat hokimlarimizga ham mingdan ming rahmat mahallamizdagi anaqalarga ham mahalla komitetlariga ham mingdan ming rahmat hammalari produkti kiyim kechak hamma kim nima topsa olib kelib berishyapti ularga ham mingdan ming rahmat minnatdormiz hammalarini boriga shukur ilohim o'zbekistonimiz har doim tinch bo'lsin shunaqa bir birimizga mehribon oqibatli bo'linglar ilohim mahalla raislari yordam berishyaptimi kim mahalla raislari hamma raislar kelib uylarni musorlargacha anaqa qilishib jektigilar hammalari kelib bir qo'yib bir ketib xabar olib nima kamilar bor deb xabar olib turishibdi muqaddas opam ziyoda opam alijon o'sha hamma hokimlar hammalari kelishyapti rahmat hammalariga ming rahmat hammalarini boriga shukur bizani tashlab qo'yishmayapti xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi boringlarga shukur hammanglarga ming rahmat endi do'stlar yana bir harakat qilaylik qo'ldan kelgancha bir yordamlarni kutib turasizlar degan umiddamiz chunki ichkarida hamma narsa yonib ketgan endi ularni tiklab remont qilish uchun anchagina mablag' kerak bo'ladi yana bir harakat qilib bir 50 million yetib tashlaylik yana xudo xohlasa ichkarida yangiliklar bo'layotgan ekan opamiz qarz qurs qilib ishlarni sal davom ettirib turgan ekan endi xudo xohlasa qarzlarni beradilar ichkarida ish bo'lgan ishlarni ham bir ko'rsatib o'tamizmi bo'lmasa opamiz qachon ko'chib o'tdingiz bu yoqqa ko'chib o'tganlar hozir bu yoqda yashayotgan ekan hozir undan oldin bilasizlar hamma qarindoshlarnikida bir kun bir kundan yurgan va qaysi kuni ko'chib o'tdingiz bu yoqqa bugun kecha uchinchi kun bo'ldi endi ha uchinchi kun bo'ldi yo'lda endi bolalar bir mashinada ketyotdi endi bolalar bir birini ustida uxlab uxlab qolib endi hojati anaqalari bor qiynalib qoldik o'shanga mana bu bir xonasini amallab kirib oldik o'sha bir xonada ana qo'ni qo'shnilar ko'rpa to'shaklar berishdi o'sha ko'rpachalarni solib solib polga o'sha yerda yotdik amallabmiz boringlarga shukur hammanglarga ming rahmat o'tganini ko'rsatib o'tamiz assalomu alaykum yaxshimisiz xola charchamayapsizmi qanday sog'lom sog'lig'ingiz yaxshimi yaxshi yuribsizmi xudoyim umringiz uzoq bo'lsin yuzlarga kiring bolam rahmat xudoyim bolalaringizni rohatini ko'ring nevara chevaralar ko'ring ilohim xudoyim rahmat sizga xolasi bo'lasiz a xolalari bo'laman kichkina xolalari shu kelganimdan beri 10 kundan oshdi yordam qilib shu yerda ustalarga ovqat qilib mana shu bolalarga qaralashib qo'limdan kelganchada bolam xudo xohlasa olloh rozi bo'lsin sizlardan olloh rozi bo'lsin bolam sizlarni boringlarga shukur shunchalik mana yordam qilib mana shu qizimga shu mana bolalarga sizlar shunchalik muruvvat qilinglar sizlar bizdan qochmasa bolam sizlarga ollohdan qochsin bolam mingdan ming rahmat o'g'lim kam bo'lmanglar qarang mana shirin shirin nevaralarim baxtimga sog' salomat farzandlaringizda asal nevaralarimda bu shirin nevaralarim qarang sizga o'xshab yursin o'g'lim hasanboy o'g'lim sizga o'xshagan yigit bo'lsin xalqqa yordam beradigan xalqparvar shunday yaxshi insonlar bo'lsin yetuk mana shu vatanga xizmat qiladigan bola bo'lsin bu yoqlar hali remont bo'lgani yo'q lekin yo'q artdik artib chiqilibdi u kuni qop qora bo'lib yotuvdiku qop qora edi artildi artilib shuib аккуратный bo'lyapti sekin sekin buxona tayyor bo'ldimi bu yoqda yotishayotgan ekan hozir shu xona tayyor bo'ldi endi tayyor bo'lib ham abo'ylar qilinmagan artiq chiqilgan abo'y qilasizlar deyishyapti abo'y qilish kerak ekan ana shu yerda yashashyapti ekan abo'y qilindimi bular yaxshi sekin sekin u kuni mana bu yoqlar ko'rinmayotgandi qop qora bo'lib mana tepalarini qarang ancha ochilib qolibdi mana tepalari ham chiroyli bo'lib qolibdimi sekin sekin mana bu lampalarni almashtirib yuborish kerakmidi mana bular ishlamas ekan bular ishdan chiqqanda bular ishdan almashtirilsa mana bu yoqlarga plastiklar qilinibdi plastiklar o'rnatilibdi mana bu xona ham qop qora bo'lib yotuvdi ishdan chiqib oldik bolam
endi bar hamma xonani aboy qilib berishlar kerak edi, to'g'rimi? Aboy baribir artilgan bilan endi hozircha yashab tursa bo'ladi, lekin baribir artib berdi vaqtinchalik o'g'lim. Vaqtinchalik. Lekin baribir ham qilib beramiz. Aboylarni qilib, haliga uy egalarini ham rozi qilib chiqish kerak-da, bola. Ularni ham rahmat, kecha ko'rib, bolalar shuncha nimani oshxonalarni ko'rib qursam bo'ldi bolalar. Patologlarni ham. Patologlarni qilamiz. Bolalar keladigan bo'ldi, qilamiz. Ha, mana bu yoqlar ham ancha açılıp kaptı, aboyla kılındı. Aboyla kılındı, bana polları karayın. He, bana polları kaptı. Polları kılındı, kapıldı. Fakat şu yokka pol buldu mu hazırça? He, pol buldu. Bana akvara koyuldu, çıralı. Bana dereze yok idi. Dereze yok idi bana akvara. Akvara koyuldu. Bana koyuldu bana. Sekin sekin bana. Elbette, tablinalar koyuldu. İşler koyuldu, tablinalar. Tablinalar işle yaptı mı? He, şey yaptı. Ha, bana burada sıkkını. Yaxshi, mana sekin-sekin. Mana chiroyli, ularki ochiq svetda. Ha, chiroyli bo'lib qoldi. Chiroyli svetda bo'ldi. Bu yoqlarda o'zi gazlar ulanganmi? Ha, gaz ulanadi. Ovqatlar qilinyapti-a? Gaz ishlayapti mana. Gazimiz ishlayapti. Ha, gaz ovqat qilib turibmiz. Endi bega xudo xohlasa kuxinaning shkaflarini olib kelamiz, qo'yib o'rnatib. Mana ga stolchilar bo'lganiga sharoit qilamiz. Idish bor degan joylar. Mana sekin-sekin xullas hamma narsa yana joy-joyiga tushyapti. Qo'llab-quvvatlab turgan hamma obunachilarga kattakon rahmat deymiz. Maksimal darajada mana shu videoga like bosamiz, kommentariya fikrlarni yozib qoldiramiz va yana yordam bermoqchi bo'lganlar bo'lsa, Rossiyadan yordam qila olmaganlar bo'lsa, endi bemalol mana shu opamizni Humo kartalariga ham bemalol yordam qilsanglar bo'ladi do'stlar. Ana qarang, Humo karta ulangan telefon nomeringiz bor-a? Ha. Telefon nomer qo'yib qo'yamiz. O'sha bemalol shu telefon nomer orqali pul tashlab yordam qilsanglar bo'ladi. Nomeringizni qo'yamizmi bugun ham? Opa nomerlarni qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib gaplashib yordam qilaversanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, hammangizga rahmat bo'lsin. Shunaqa o'g'illarni ko'ring, qator-qator. Bolam, Xudoga shukr, alhamdulillah deyman. Allohga yurtimiz tinch bo'lsin, yurt boshimiz omon bo'lsinlar baxtimizga. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Shu kelajakda mana shu buyuk, mana shu bolalar ham bir xalqqa yaxshi bir buyuk bir xizmat qiladigan bir mana bolam vayinilarda Xudo xolisa xizmat qilib, elga, yurtga xizmat qiladigan farzandlar bo'lsin. Biz Allohdan shuni so'rab qolamiz. Hamisha sizlarga rahmat, chuqur minnatdorchilik bildiraman. Hamisha sizlar sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kattadan katta rahmat sizlarga. Rahmat sizga ham. Shirin tilaklar uchun. Ketdi bo'lmasamiz. Sizga duo qilaman. Hali o'lguncha sizga duo qilib yuraman. Rabbina atina fil dunyo hasanatan va qina azobannar. Rahmatika yo arhamur rohimin. Azizim, mingdan rahmat sizga ta'zim. Chuqur minnatdorchilik bilaman. Bildiraman Alloh hamisha mana shu bolalarimni baxtiga xudoim shu ayajonasi shu bolalarini o'zi katta qilsin.